Xorazm xalqim, 15 aprel Jaloliddin Manguberdi bobomizni tug'ilgan kuni ekanliklarini bilasizlarmi? U kishi 1198-yilning 15 aprel kunida hozirgi Ko'hna Urganch, u davrdagi Gurgan shahrida tavallud topganlar va 1231-yilni 25 avgust kunida hozirgi Turkiyaning Diyorbakir viloyati Silvan shahrida vafot etganlar. U kishi qisqa umr ko'rgan bo'lishlariga qaramasdan, hozirgacha har bir yashagan kunlari, har bir otgan odimlari biz uchun afsona. Va qisqagina u kishini qanday buyuk insonligi haqida bundan 25 yil muqaddam yaratilgan ina shu ashulalar guvohlik beradi. Sulton Alovuddin Muhammad otam, Turkmanni gul qizi Oychechak onam, 12 asr boshi zamonam, el polvoni Posbon Jaloliddinman, shohning o'g'li Sulton Jaloliddinman. Tolayimda notinch bo'ldi zamona, qilichim ko'tardim Chingiz dushmona. 4000 jangchi bilan kirib maydona, 40 ming dushman yiqqan Jaloliddinman, el yurtimga posbon Jaloliddinman. Sind daryosi yonida qoldim qamalda, 90 ming dushmona 4000 amalda. Oilam daryoga cho'kkan mahalda, yurak bag'ri vayron Jaloliddinman, el yurtimga posbon Jaloliddinman. O'g'il qizim ruhim aylasalar shod, tinchlikda yashasin, el bo'lsin obod. Saxiy Ahmad, erking saqla umrbod. Qonimda bor qoni Jaloliddinman, el yurtimga posbon Jaloliddinman.